Mana musulmon restorani, musulmon kafesi. Restorani, kafe. Mana, брат. Tursun aka otlanadi. Asos qo'ynikilar yeb kelgan ekan. Bemalol mana kelib musulmon taomlaridan bahramand bo'lishingiz mumkin. Xitoy degani faqat krevetka, chig'anoq, chigirtka Bir yeydigan tona emas. Xitoycha premiumda. Bir dona solingda. Ha. O'zbekcha gapirishyapti mana, брат. Shenzhenni qoq markazidamiz. Брат o'ng qo'llarini o'ynatib bizga shashlik pishirib beryaptilar. Biz ularga Toshkentcha go'sht beramiz, ular bizga Toshkentda qo'lbola qilingan go'sht. qo'yi Yo'q, mol go'shti. chap sonidan, molni chap sonidan, yumshoq joylardan qilingan.